hozir ko'p televideniya orqali odamlarni chiqishlarini eshitsam agar, men shu O'zbekistonda tug'ilganimdan baxtiyorman degan gapni, so'zlarni, iborani eshitib, men shunday bir ruhlanib ketamanki, bilmadim, yana bizga qanaqa baho kerak. Agarki har qaysi shu yurtda yashayotgan, yoshmi, qarimi, barcha odamlar shunaqa gaplarni gapirsa agar, menga o'xshagan rahbarga yana undan yuksak baxt bormi o'zi? Qancha davondan o'tdik, dasht-u yobondan o'tdik baland pastlardan, yaxshi yomondan o'tdik. Sinashda bo'ldik do'stim, yurt qadrin bildik do'stim. Kamol berdi ozodlik, qudratga to'ldik do'stim. Bizlarga meros vatan, topmaydi e'zoz vatan. Bizdan qolsin ertaga go'zal beqiyos vatan. Bu chaman, bu gulshan, shu aziz vatan barchamizniki. Bu chaman, bu gulshan, shu aziz vatan barchamizniki.